Doroslej var. Yeah, Qayda yuribmiz? Do'stlar, kirgan payti mana bunaqa narsalar bo'lmaydi aslida. Man sotib olaman hozir, boshqasiga kirib ko'rsataman. Aslida ana kirgan paytda aslida. Sentado, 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 dado, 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 dado. Passar aqui. Bolinhas de queijo. They want me to fight the chicken? Chicken jockey. Chicken, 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 chicken jockey. Chicken, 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 chicken. Ana qo'shib o'ynasa ham bo'ladi. Ana manga Redmi 9A Wi-Fi qo'shib, Wi-Fi bilan Bluetooth qo'ygan, Bluetoothga ulaysizlar va xolos qo'shib o'ynaysizlar. O'zimniki qildim. Shunaqa qilib o'ynasa ham bo'ladi. Shu ukam bilan o'ynashim uchun shu videoga 100 ta obunachi yig'ib bering. Yig'ib beringlar. Shu videoga 100 ta obunachi, 100 ta like ham yig'ib beringlar. Bu videoni ukam bilan o'ynayman ikkinchi qismiga. Yig'ib bersangizlar agar. Yig'ib bersangizlar yaxshi bo'lasiz. Так. Endi nima qilamiz? Ana ularga narsalarni ko'rsataman. To'g'risi ko'rsataman. Bu urug' olasizlar. Urug' olasiz-ku. Urug' olasizlar, daraxt chopayku. Daraxt chopay, daraxt chopayku. Aslida bu mana tagini chopadi, u tagini chopadi. U kattasi mana chopadi hozir. To'pay ko'rsataman. Mana buni qaranglar, kombayindan bu bunaqa yoshlig'imi 420, 495 oshdi. Buni qarasizlar. Shunaqa narsalar bu. Tilichkalar. Ana nima ko'rsatib? Daraxt chopadi. Emas. Daraxt baqalayotgan. Yaras. Ana shu 317 ming olmoqchiman. Hozir puli 43 ming. Yetmaydi. Olaman desam yetmaydi. Bu videoga like bosib o'ynab bering, iltimos. Montajga 2 soat vaqtim ketdi вообще. Taxladim. Sizlar uchun. Kanalga anchadan beri chiqmayapman. Ay, nima motivatsiya yo'q kanalim o'sha uchun chiqmayapman. Motivatsiya bo'lsa har kun video chiqaraman. Endi 1K bo'lsak, nasib bo'lsa nima desam, 1K bo'lsa yaxshi emasda. O'sha rahmat deyishdan o'rnab beraman. O'z qaranglar, televizordan, kompyuterdan, noutbukdan hamma narsadan obuna bo'lsa bo'ladi. Shunday tushib obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ldi, tushib like bosib qo'ysangiz ham bo'ladi, qo'ng'iroqchani yoqib. Sizlar uchun oson-ku, bizlar uchun qiyin. Iltimos, obuna bo'linglar. Tez bug'doy o'ssa. Bug'doy. Sizlar kartasini ko'zlab chiqaymi? Kartasi mana. Hamma narsa qilsa bo'ladi. Ana bu nima ekan bilmayman. Ana restos. Yetdi. Ana shu. Ana. Chiqib turibdi-ku ekrandan. Traktorcha yo'qdim. Nima ekan? Nima, daraxt chopib nima qiladi shunga? Quyidagi, man quyidagi bormi o'rnida? Katta bo'lganda. Ovqat bersa katta bo'lsa kerak, a? O'ynaganlar bo'lsa, komment yozinglar. Komment yozinglar, o'ynaganlar bo'lsa. Sizlar ham tashlab olsangizlar. Nasib bo'lsa, Telegram kanal ochmoqchiman. Qisilib qoldim. Ey, mashina yurmayapti. Ya palakat. Palakat mashina yurmayapti. Juda sozilish kerak endi. Nima? O'tib bilmaydim. Nimaga qisilib qoldimmi? Bug'doy usti. Ammo shuni chet qo'li traktor. Chet qo'l bug'doy mashina yurgan payt xalaq beradi. 36ta turibdi. Tak ishni boshlab bo'lmasa. Biz endi bu bug'doy o'rib oladi. Bu mashinani chaqirish kerak endi. Chaqirdim. Qo'ylarimga qarang. 3ta qo'y ko'paymayapti. Ko'payish uchun unaqa kerak. Oziqa daraxtdan chiqarish. Keyin nimalarga qarab kerak, ha? Ana shu mashina 80 yuriydi, 80. Ana 80 yuribdi. Benzin tildiraylik. Ana shu benzin oladi. Mo'qiqli. Rosaga ketdi bechora. Cho'chqani oldiga boramiz demak. Cho'chqani oldiga boramiz. Boramiz. Ko'paygan shunda hali ko'payish uchun oziq kerak. Daraxt kerak, daraxt ishlash kerakda. Mod qo'yish bo'lsa, nimaga o'zinglar kommentga o'zinglar qanday mod qo'yishadilar? Mod qo'shib shunaqa mod qo'shib o'ynayman-da man. Kommentga o'zinglar mod qo'shishni qanday qo'shib bilasizlar? Men bilmayman-ku. Qo'shish o'rgatinglar menga. Qo'yish. Keyin mod bilan o'ynayman-da, sizlar ko'rsatgan xohlagan narsamni olaman, ko'rsataman sizlarga. Au, men pul yig'ib o'tirmayman. Mod bilan o'ynaydikunlar. Kommentga yozinglar. 80 yuramiz. Xo'sh, qaysi traktor? Ha, traktorni olamiz. Yurib chiqamiz endi bu yerdan. Uni avtopilotga qo'ymaymiz, o'zimiz qo'limiz bilan yuramiz. Hammasi avtopilotga qo'ysak, agar nima bo'ladi-ku? Pul ketadi-ku. Qanday pul yig'aman ki unga? Daraxt cho'pining o'zi qimmat ekan. Bilasizlar? Mod qo'shmay pulni ko'paytirib odamlar ham bor-da. O'shalardan sizlar ham qilib bilsangizlar, komment yozinglar. Ba'zilar mod qo'shmay o'ynaydi-yu, virus tushmasin telefonimga deb. Virus tushmaydi, modam bor. Lekin tashlash qiyin-da. Urinib ko'rganman, tashlash 2 soat вообще. Tashlash 2 soat. O'sa yo'l bo'lsa kommentga yozinglar. Google'dan mod qo'shsa bo'ladi. Happy Mod'dan mod qo'shsa bo'ladi. Happy Mod'dan qo'sh. Nimada? Oson. Happy Mod'dan tashlamaysiz deysiz. Happy Mod'dan tashlayman-da men. Игра tashlayman bitta. O'sha Happy Mod'dan tashlab olaman. O'sha tashlamaydi nimagadir. Bilmayman nima uchun tashlamaydi. Shu oddiy qilib o'ynayveraman. Nima kerak? Oson yo'l bo'lsa kommentga yozinglar deyapman-ku. Video chiqaraman o'shani. O'sha odamni nimasini videoga chiqaraman. Ekranga chiqarib, ekraningizga chiqarib. Xo'sh, Minecraftdan challengelar o'tkazaman. Challengelar beringlar Minecraftdan. Minecraft deman, Minecraftdan. Challenge beringlar. Xohlagan challengelarni bajaraman. Xo'sh, yuri, kompaniya. Baribir. Men qo'shishim kerak mana. Qo'shdim endi yuribman. Ha, yuriydi. Ko'tiga yoqmaganda. Shu 100 tonna chiqaveringlar. Bu videoni ikkinchi qismi chiqadi ukam bilan. Xo'sh, kombayn yuri, pidaras. Videolarim sifatli chiqyaptimi, ko'ryapsizlarmi sifatli? Ha? Xo'sh, endi yana bu tarafini o'ramiz. Endi shunchacha o'rdik. Urug' 2 kun endi ekish kerak. Avtopilotga qo'yamiz. Buni o'zimiz ekan. Bu yoqda qilmaysan, Garri Potter. Anaqa taraf qilasan. Kamera ishlayapti, Garri Potter. Ebi, nima qilib qo'ydim? Xo'sh. Kanalimizni oshirish kerak, obunachilarni oshirish kerak. Nega oshmayapti? Bir oydan beri oshgani yo'q. O't, kombayn, o't. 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 Bu videoni 100 ta obunachi yig'inglar, 100 ta like ham bu video ikkinchi qismi chiqadi ukam bilan. Xo'sh. Endi bu endi o'rishini kutib turamiz. Menimcha juda o'rmaymiz u menimcha. 2 soat qilib kombaynga haqlab o'rsin, biz dam olib turamiz. Rosa ham bo'lib ketgan nimalarimiz. Ana buni ham nima qilarlar bilasizlarmi? Ana shu. Hozir ana buni ko'rsataman. Hozir topay. Xo'sh, endi topish kerak. O'tmash kerak. O'tib ketdi. Ana bu gaz deydi. Anaqa pastga qaranglar. Savatchani pastiga anaqa deyapti. O'shunaqa deyapti. Karta ham buni ham qarayman. O'shunaqa narsa bu. Yoki 0% ko'rsatadi. Uni qayerdan olaman qiziq aytinglar. Tushunmayman men. Agar tushunukli bo'lsa shunaqa kommentga yozinglar. Kombayn yuribdi. Chetga olamiz kombaynni endi. Xalaq bermaslik uchun.